Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Saval, bir Yahudinin kulüde işleyemem dediler. Hiç kan dediğini tercihler, Kur'an okuşken hem, derslikler hem, ve başka derslik hem tercihler yok. Hatta farzantlarını hem okutuşarken. Yani hem dini irkillikleri var. Çünkü kalmasından şu Yahudi iş kulüde işleştikleri ki, kumgül hicr bulu yaptıkken, şu iş caiz mi ettiler? Biz kafirli kulüde işleştik hakkında oldun batarsil javob berdik. Shunga bunga ko'p hozir to'xtalmoqchi emasman, faqat hukm shuki, agar mana shu kofir yahudi sizga diningizda va nafaqat sizga, yoki boshqa birodarlaringizga ham shu shaxsi bilan dinida zarar bermayotgan inson bo'lsa, oddiy bir kofir bo'lsa, uni qo'lida ishlashligingiz joiz. Bashart u qilayotgan amallarida siz sherik bo'lib qolmasligingiz, ya'ni uni gunohlarida. Masalan, endi uni qo'lida ishlayapman deb harom narsalarni qilmaysiz. Unga harom narsalar olib kelib berish, harom ovqatlar pishirib berish va harom ishlariga yordam berish va hokazo. Mana shunaqa ishlar qilinmaydi. Shunchaki inson uni uyida ishlaydi, boshqa qiladi. Mana bu narsa joiz bo'ladi. Xuddiki Ali radhiyallohu anhu bir yahudinikida suv tashib berib ish qilganlar. Mana bundan deyiliki, mana shunaqangi bir bizga shaxsiyati bilan adovat qilayotgan kofir bo'lmasa, uni qo'lida ishlashlik va halol mehnat joiz bo'ladi. Agar ko'ngil hijr bo'lyapti desalar, albatta bu xiloful avlo, ya'ni qilmasalar yaxshi, albatta hech qanday muammo yo'q, lekin hukm joiz bo'ladi. Vallohu alam.